Ona bola sigir, mana bolachasi. Qip-qizil bolachasi. Mana bolasi. Peshonalarini qarang chiroyligi. Kal bola ekan bolasi. Mana onasi. Ko'pini qamir sog'ib ko'ryapman. Mana. Bu boshgina. Hurplari ham bo'shgina. Sut parillab kelayotgan. Vodoprovodda. Mana. To'rt sutkasi ham ishlaydi. 4 sutka 4 yerga sutlik mol. Kimdir kommentariyaga ham yozibdi, 4 sutkasi 4 joyga bo'lsa sutlik mol bo'ladi deb. Mana shunday 4 sutkasi 4 yerga. 10 litr sut beryapti. 10 litr. Litrga olib. Mana 10 litr suti bor ekan, 8 taga olavering. Kim olaman desa. Mana. Jonivor. Yosh mol. Ikkinchi tug'ishmi domla? Ha. Mana jonivor. Domillarni moli. Uyini xonazat moli. Pul kerak yo'q qoldi deyapti. Pulni ham yaxshi arzon qilib gaplashdik. Endi yana o'zlaringiz tushirib arzon qilib olasizlar. 26 million so'm dedi. O'zlaringiz kelishtirib olasizlar. Mana jonivor. To'rt sutkasi to'rt yerga. Eti go'shti barobar, ariq emas. Mana yelinlarni qarang. Jonivor. Ko'z tegmasin, yaxshi mol ekan. Chiroyli mol. Bolasi ham zo'r ekan. Buni ko'rgan odam mashalloh deb ketish kerak-da. Moling bormi desa bor deyotgan mol. Ham puli ham arzongina. Pastdan olinayotgan yo'q uyda ekan mana. Tepadan olinyapti. Mana jonivor. Orqa oldi to'rt burchak mol. Narxi 26 million so'm kam bor dedi. 25 million so'm kam bor yana. 1 million so'm o'tkazamiz domladan. 25 million so'm kam bor. Mana buzoqda qarang. Mana jonivor. Lekin yuvoshgina, sog'lomgina ekan. Mana konkret mol yetti go'shti barobar 25 million so'm narxi. Vahshim arzon qildik. 32 million, 30 millionlik mol bozor. Kim to'g'ri desa shu gapni 25 ga arziydi desa, like kommentariy ham bosib, molni olsin shoshib. Magalon sotgan moldan barakat topsin, puldan barakat topsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.